Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Bugun sizlar bilan 3 kilovatli generator haqida gaplashamiz. Bu generatorlarimiz Xitoydan kelganiga roppa-rosa bir hafta bo'ldi. Narxi $285. Bu $305, bu $340. Uchalasini ham motori bir xil, uni chiqadigan ovozda va qo'shimcha funksiyalarida farqi bor. Buni kalit orqali va tortib yurgizsangiz bo'ladi. Bu mana ko'rishingiz mumkin. Bittagina kulchator orqali va tortib yurgizsangiz bo'ladi. Bu bo'lsa, bu ham kalit va tortib yurgizsangiz bo'ladi buni ham. Hozir bu generatorlarni yurgizib, ovozini farqini o'zingizlar ko'rishingiz mumkin. Qani? Bu skorosti bu. Bismillah. O'rtacha xonadonni bemalol tok bilan ta'minlab beradi. Agar bu bizga yetmaydi, kichiklik qiladi deydigan bo'lsangiz, keyingi videoda 5 kilovatli generator haqida gaplashamiz. Kuzatib boringlar. Bizning manzil Toshkent shahar Sergeli tumani, ya'ni Qumarg'i mahallasi Mosdan tushib kelaverishda yo'l bo'yida 16 etajkani shunday yonida joylashgan armada generator.